Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel mürselin. Nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Azizler, bugün dünyadaki en dolzarb meselelerden biri insan kadri. Dünyada kaysi bir çekede insaniyetki yarışmaydigen bir işini işledigen bulsak, koruyatken bulsak, bilin ki o şey cahide insan özlüğünü unuttu. İnsan özünü kadrini bilmese, özünü kadrini anglamese, başka insanın hiç kaçan kadriye yete almaydı. Allah Teala serken bir yarım min yıl mukaddem yeryüzünü İslam nuru bilen münavvara eyledi. İslam dini kirligen peytini cahiliyet zamanı deyip kitaplarımızda yazıladı. İnsaniyet cehaletke batken mutlaka hayatta izden çıkken bir halette bulgen. Hayatın berçe sahasında, içtimai hayatta buladığını, axloq masalalarda bo'ladimi, e'tiqodiy masalalarda bo'ladimi, insoniyat o'zligini unutgan, izdan chiqqan bir holatda edi. Din islom kelib insoniyatni qadrini tikladi. Uni hayotini izga soldi. Ana shunday har zamonlarda insoniyatga ruhiy, ma'naviy tabiblar zarur bo'lib turadi. Aynan ana shu tabiblar Alloh taolo insoniyat ichidan tanlab olgan payg'ambarlaridir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam kelib insoniyatni kimligini anglatdilar. Insoniyatni qadr qiymatini tikladilar. Insoniyat o'zi, inson o'zi munosib bo'lgan makonga uni tiklab qo'ydilar. Va butun hayotlarini ana shu masalaga bag'ishlab ummatlariga chiroyli ibrat bo'lgan hayotni kechirib o'tdilar. Hayotlaridan bir lavha aytadigan bo'lsak, payg'ambarimiz alayhissalom sahobalar bilan o'tirganlarida bir janozani olib o'tishdi. Janoza g'ayri dinning janozasi edi. Payg'ambarimiz janozaning hurmatidan, mayyitning hurmatidan o'rinlardan turdilar. Shunda sahobalar: "Ey Allohning rasuli, bu janoza g'ayriddinning janozasi", dedilar. Shunda payg'ambarimiz: "Alaysat nafsan, u inson emasmi?" dedilar. Insoniyligini o'zi hurmat ehtiromga munosibligini, insoniyligi o'zi hurmat ehtiromga loyiqligini payg'ambarimiz butun insoniyatga e'lon qilyaptilar. Biror bir inson o'zini boshqa insondan ustun qo'yishi, biror bir inson boshqa insonni tahqirlashi, oyoq osti qilishi, uni obro'sini to'kishi dinimizda mutlaqo qoralangandir. Hatto birovni g'ibat qilishi dinimizda harom. Birovni yoqtirmaydigan laqabi bilan chaqirishi dinimizda taqiqlangan va hokazo. Insonni har tomonlama dinimizda muhofazasi qilingan. Uning joni muhofaza qilingan, moli muhofaza qilingan, obro'si muhofaza qilingan. Payg'ambarimiz alayhissalom o'zga dinlar, boshqa din vakillari bilan qanday hayot kechirishlikni ham ummatlarga ta'lim berganlar. Payg'ambarimiz vafot etganlarida kiyadigan savutlari bir yahudiyning uyida qolgan edi. Ana shu savutlarini yahudiydan oilalarining nafaqasi uchun qarzga olgan, arpalariga garov uchun berilgan edi. Payg'ambarimiz boshqa sahobalardan qarz so'rasalar sahobalar bermasmidi? Sahobalar jonimiz fidoi Allohning rasuli deb turishibdi. Albatta berishardi. Lekin payg'ambarimiz alayhissalom g'ayriddinan ana shu qarzni oldilar. Garovga narsalarni qo'lga qo'ygan holatda
dünyadan rihlat qildilar. Bunda nima bor? Bunda bir jamiyatda yashab turgan har xil din vakillari bo'lsa, ana shu har xil din vakillari shu jamiyatda ahli inoq bir-birlari bilan muomala bordi keldi qilgan holatda, bir-birlarini tahqirlamagan holatda bitta yuksak maqsad sari hayot kechirishliklarini payg'ambarimiz alayhissalom insoniyatga e'lon qilyaptilar. Mana shu Rasulullohning qilgan ishlari keyingi avlodda ham o'z aksini albatta topdi. Umar ibn Abdul Aziz degan zot o'tganlar. Hijratning 100-yinchi yillari bu kishi xalifa bo'lganlar. Adolatda shunday zot edilarki, hatto Umar Odil, Hazrat Umar adolatda zarbul masal bo'lganlaridek ikkinchi Umar degan laqabga sazovor bo'lgan zot edilar. Bu kishining xalifa bo'lib saylanganlarida Damasqdan hozirgi Suriya davlatini poytaxti Damasqdan ahli nasorolarni vakillari, nasoro dinidagi kishilar bu kishiga arz bilan kelishadi. Arzlarni tinglaganda ular aytadilarki, avvalgi xalifaning davrida bizning kanisadan bir qismi buzilib, kanisa cherkovidan bir qismi buzilib, yonimizdagi masjidga qo'shib berilgandi. Ana shu olingan qismini bizga qaytarib berishingizni so'raymiz degan arz bilan kelishdi. Shunda Umar ibn Abdul Aziz o'sha Damashqdagilarga, Damashqda vali bo'lib turgan, rahbar bo'lib turgan kishiga maktub yozdilar bularni arzlarini bajarish, masjidga tortib olingan, kesib olingan kanisaning, cherkovning qismini joyiga qaytarib berish masalasi darhol hal qilinsin degan taklifni aytdilar. Albatta bu o'sha joyda yashab turgan ulamolarga bu qaror ko'p yoqmadi. Shunda Damasqdan ulamolarning vakillari kelishib Umar ibn Abdul Azizga ana shu qarorni bekor qilishlarini so'radilar. Shunda Umar ibn Abdul Aziz balki qarorni yanada jiddiyroq qilish uchun va tezroq amalga oshirish uchun uni vaqti bilan soatini belgilab qo'ydilar. Tez ana shu vaqtda, ana shu soatda ularni olingan yerini qaytarib berish masalasi. Shunda Damasqdagi ulamolarni oldilarida hech narsa umidvorlik qolgani yo'q. Bitta umidlari endi ana shu kanisa, cherkov ahlini o'zlaridan rozi rizolik olish, o'zlari bilan kelishish. Ular o'rtada muzokaraga rozi bo'ldilar. O'rtada muzokara tuzib, mayli nima xohlasangiz o'rniga biz beraylik, o'rtada rozi rizolik bo'lsin deb ularni rozi rizo qilib, ikkala tomonni vakillari Umar ibn Abdul Azizni oldilariga kelib, biz kelishdik, mana shunga qaror qildik, ular ham rozi, hammamiz rozi rizolik bilan bu narsani hal qildik deganlarida, keyin Umar ibn Abdul Aziz ana shu ishga rozi bo'lganlar. Bu kishi vafot etganlarida Rum imperatori vafot etganliklari xabari kelganda nihoyatda qattiq yig'lagan ekan. Yonidagi xos kishilar u kishini yig'laganligidan ajablanib, nima uchun bunchalik kuyunib yig'ladingiz deb so'raganlarida, bugun yer yuzidagi eng odil podsho o'tdi. Yer yuzi bunday odil podshoni ko'rmagan. Ana dinimizda xalifa bo'lib mo'min musulmonlarning ustidan rahbar bo'lib o'tgan adolatli ish qilgan boshqa din vakillarini ham hatto arzlariga quloq solgan, ularning talablarini bajargan zotlarga butun insonlar, butun tarix hali hanuzgacha ularni qilgan ishlariga olqishlarini aytadilar. Demak, bu masala joyida hal qilingan. Ya'ni islomda mo'min musulmonlar boshqa din vakillari bilan ahlilikda, inoqlikda, hamjihatlikda bir-birlarini tahqirlamagan holatda yashashliklari dinimizni talabidan hisoblanadi. Endi bir inson, bir millat vakili boshqa millat vakilini kamsitish masalasi. Bu ham dinimizda hal qilingan. Bir millat vakili boshqa millat vakilini kamsitishga, tahqirlashga mutlaqo haqqi yo'q. Chunki islomda millatchilik yo'q. Men falon millat, men tugun millat degan narsaning o'zi yo'q. Payg'ambarimiz alayhissalomning zamonlarida sahobiylardan Abu Zar al-Ghifari radhiyallohu anhu Bilal Habashiyni Yabn as-Savdo, ey qora ayolning o'g'li deb haqorat qilib qo'ydilar.
Bu xabar Payg'ambarimiz alayhissalomga yetib kelganida darrov bu holatni Rasululloh muolajasini qildilar. Abu Zar al-G'iforiyga innaka mru'un fika jahiliya. Sen shunday inson ekansan, senda hali ham jahiliyat xislati bor ekan. Dedilar. Ya'ni bu xislatlar birovni millati bilan ayblash jahiliyatda qolib ketgan xislat. İslomda bu narsa yo'q demoqchilar. Sahobiy radhiyallohu anhu darrov o'zlarining xatolarini o'nglab Bilal Habashi, qora tanli Bilal Habashiga kelib, uzr ma'zurlarini qilib, o'rtada haqlarini halollab, roziliklarini olib qo'ydilar. Darhol qilgan xatolarini islohiga o'tdilar. Demak, bu holatdan ham ko'rinadiki, dinimizda hech qanaqa millatchilikka men falon millat, men ulug' millatman, bu past millat deb aytishlikka hech kimning haqqi yo'q. Hatto Payg'ambarimiz alayhissalom xutbalarida ey Abu Bakr, shunday ma'noda dedilar. Ey Abu Bakr, ey Qurayshning sayyidi, sen Bilal Habashi bilan aka-ukasan, birodarsan dedilar. Qora tanli kecha qullikdan chiqqan Bilal Habashi bilan Qurayshning eng ulug' nasab egasi Qurayshlik, Qurayshning sayyidini Payg'ambarimiz birodar aka-uka qilib qo'ydilar. Ey Umar, Faruq al-Islom, sen Suhayb Rumiy bilan aka-ukasan dedilar, birodarsan dedilar. Suhayb Rumiy ham Rumdan kelgan, avval qul bo'lib, so'ng islom bilan musharraf bo'lib ozod qilinganlardan. Ana shu kishi bilan Payg'ambarimiz Qurayshning yana bir sayyidlaridan bo'lgan Hazrat Umarni o'rtalariga birodarlik rishtasini Rasululloh bog'lab qo'ydilar. Ey Ali, sen Salmon Farsi bilan aka-ukasan dedilar. Hazrat Ali Payg'ambarimiz alayhissalomning kuyovlari, amakilarining o'g'illari, ulug' nasab sohiblari bo'ladilar. İslomda ham nihoyatda ulug' zotlardan, nihoyatda muhtaram sahobiylardan hisoblanadilar. Uchalalari ham yuqorida zikr qilingan jannat bilan bashorat qilingan sahobalardan hisoblanadilar. Ey Ali, sen Salmon Farsi bilan birodarsan. Salmon Farsi Farslardan. Ana qarang, Payg'ambarimiz alayhissalom millatlarning o'rtasini qanday bir-birlari bilan yaqinlashtirib qo'ydilar. Mana bu holatlarni bugun insoniyat anglasa, bugun insoniyat bilsa, birov-birovga yomonlik qila oladimi? Yo'q. Hech. Ana shu narsa, ana shu ruhiyat, ana shu tushuncha bugun bizlarning qalbimizda o'zining joyini olishi kerak. Demak, birov birovga yomonlik qilmaslik uchun, zarar yetkazmaslik uchun avvalambor o'zini qadrini bilish kerak. Inson o'zini qadrini bilishi juda mushkul ish, juda mashaqqatli ish. Ana shu narsaga bugun insoniyat erishsa bo'ldi, hamma muammo hal bo'ladi. Ulug'lardan so'radilar. Ma as'abul ashiya. Ishlarning eng qiyini qaysi? Ulug'lar dedilar. An ya'rifa al-insanu qadrahu. Inson o'zining qadrini bilishi. Inson o'zining qadrini bilsa, albatta boshqaning qadriga yetadi. Ulug'lar dedilar. Qadri zar zargar bidonat. Qadri javhar javhari. Qadri gul bulbul bidonat. Qadri qambar roali. Zar qadriga zargar yetar. Gavhar, qimmatbaho toshni qadriga ana shu kasbni qiladigan, ana shu narsa bilan ishlaydigan inson yetadi. Gulning qadriga bulbul yetsa, qambarning qadriga Ali yetadi dedilar. Hazrat Ali karramallohu vajhani qambar degan xizmatkorlari bo'lgan. Bir kun bozorning oldidan o'tayotib, xizmatkorlari qambarga kel, bozorga kiraylik dedilar. Shunda bozorga kirib, to'g'ri kiyim sotadigan savdogarning oldida to'xtadilar. Menda 5 kumush tangam bor. Ana shu 5 kumush tangaga 2 ta ton keladimi dedilar. Savdogar, mana bu tonning bahosi 3 tanga, mana buning bahosi 2 tanga dedilar. Shuni olsangiz bo'ladi, olding dedilar. Olganlaridan keyin haligi tonning qiymatini 3 tangaligini qulning yelkasiga tashladilar. Xizmatkorning yelkasiga tashladilar. Buni sanki sanga yarashadi dedilar. Shunda xizmatkor yo hojam qimmatini siz kiying deganlar, yo senga yarashadi, sen kiy dedilar. Mana bu iltifotni kim qilishi mumkin? Bu iltifotni o'zini qadriga yetgan inson qiladi. O'zini qadri Hazrat Ali o'zini qadriga yetgan insonlardan edilar. Xizmatkorlarga ana shunday iltifot ko'rsatyaptilar.
Mana bu holatlar har bir insonni albatta o'yga soladi. Ulug'larimizning holatlari shu. Bunday misollarni biz tariximizda, islom tarixida ko'plab o'qiganmiz, ko'plab guvohi bo'lganmiz. Bir zotning huzurlariga bir odam hojatini so'rab keldi. Ana shu gaplarda so'rab kelganlarida kecha ham izlab kelganidim, sizni topolmadim, dedilar. Bu inson sahiy odam darrov so'raganlarni berib, hojatlarini berib chiqarib yubordilar. U kishi chiqib ketganlaridan keyin hojat baror inson yig'ladilar. Ayollari kelib, nima berganingizga achinyapsizmi, dedilar. Shunda u zot aytdilar, yo'q. Berganimga achinmayman-ku, gapida shunday dedi. Kecha ham izlab kelgan ekan. Aslida biz ularni izlashimiz kerak, dedilar. Islom shu. Islomning ta'limoti shu. Islom yaxshilik dini. Islom mehr-muruvvat dini. Islom poklik dini. Islom ilm dini. Poklik dini deganda har tomonlama poklik, faqat jismimizning pokligi emas, ham zohiriy ham botiniy poklikni insoniyatga o'rgatgan, ta'lim bergan din hisoblanadi. Ana shu narsaga erishmoqligimizni va butun insoniyat ana shu narsaga erishmoqligini Alloh taolo o'zi nasib etsin. Demak, bugun ayniqsa islom dinida yurgan, dinim islom deb tan olgan, e'tirof etgan, tasdiq qilgan insonlar ana shu mu'min musulmonga yarashadigan hayotni kechirish uchun harakat qilsin. Payg'ambarimiz alayhissalom al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi deb marhamat qildilar. Musulmon kishi uning tilidan va qo'lidan boshqa musulmonlar salomat bo'lgan kishidir, dedilar. Ya'ni tili bilan birovga ozor bermagan, qo'li bilan birovga ozor bermagan inson musulmon, dedilar. Qani edi musulmonlar, birgina ana shu Payg'ambarimiz alayhissalomning muborak so'zlarining haqiqatini o'zlarining vujudlariga singdirgan, dedi. Biz bugun ba'zi bir men musulmonman deyayotgan insonlardan ko'rib turgan holatimizni ko'rmagan bo'lardik. Ularga loyiq bo'lmagan holatni biz bugun guvohi bo'lmagan bo'lar edik. Qani edi? Mu'min musulmonlar bugun o'zlarini ko'rsatadigan, o'zlarini atrofga namuna qilib ko'rsatadigan zamonidir. Mu'min musulmonlar dinimizdagi ta'limotlarni yaxshi o'rgansinlar, bilsinlar, anglasinlar, qo'ldan kelgancha unga amal qilishlikka harakat qilsinlar, atrofga chiroyli ibrat bo'lib yashasinlar. Ustozimiz takror aytadilar, Alloh rahmat qilsin, mu'min musulmon jamiyatida yuzdagi holga o'xshash kerak. Yuzdagi hol yuzning eng chiroyli joyi hisoblanadi. Musulmon jamiyatda ana shunday eng chiroyli yurishi, turishi, hatto harakati boshqalarga ibrat bo'ladigan, namuna bo'ladigan shaxsga aylanish kerak deb ko'p bor takror aytadilar. Alloh taolo ana shu holatni hamma bizga nasib etsin. Dinimizda fitnaga o'rin yo'q. Mu'min musulmon fitnachi bo'lmasin. Mu'min musulmon isloh tarafida bo'lsin. Islom dini isloh dini. Islom dini ifsad, fasod qiluvchi, buzuvchi din emas. Mu'min musulmonlar qayerda yashasa, qayerda istiqomat qilsa, ular faqat isloh tarafida bo'lsin. Ulardan fitna degan narsa chiqmasin. Fitnaga olib boradigan ishlardan ham mu'min musulmonlar yiroq bo'lib yashasin. Bir achinarli bir jihatimiz, tarafimiz shundaki, bugungi kunda mu'min musulmonlarning o'rtasida ba'zi bir insonlar o'zlarini ahli ilmman deb da'vo qiladigan ba'zi insonlar yana mu'min musulmonlarning ichida katta bir fitnani har zamon qo'zg'ab qo'yishlikka harakat qilyaptilar. Bunda barcha mu'min musulmonlar juda ehtiyot bo'lishlari kerak, ogoh bo'lishlari kerak. Bu fitna bemazhablik, mazhabsizlik degan tushuncha. Kalimalarni ichiga allo mazhabiyya degan kalima qo'shildi. Bu
bimazhablik degan so'z. Allo mazhabiyya qantaratul ladiniyya degan iboralar bugun maydonda paydo bo'ldi. Bimazhablik dinsizlikka olib boradigan ko'prikdir degan tushuncha. Chunki bimazhablik mazhabga ergashmaylar, mazhab yo'q islomda degan tushuncha degan narsa katta fitna ekanligini bugun ulamolarimiz aytayaptilar. Ulamolarimiz ana shu narsani anglatdilar. Shahidul Mihrob Ramazon Buti rahmatullohi alayhi kitob yozdilar. Kitoblarining nomi Allo mazhabiyya axtarul bid'ati allati tuhaddidu ash-shari'ata al-islamiyya. Bimazhablik shariati islomiyaga tahdid solayotgan eng xatarli bid'atdir dedilar. Qarang, bu narsani xatarli bid'at dedilar. Oxir xatarli bu. Dunyoni qayerida ana shu mu'min musulmonlar istiqomat qilib yashayotgan, islomni da'vo qilayotgan va buzg'unchilik bilan mashg'ul bo'lgan mu'min musulmonlarni bugun hayotini o'rganadigan bo'lsak, asosan ularni qilayotgan ishlari ana shu bemazhablikka borib taqaladi. Bir mazhabni mahkam ushlab, ana shu mazhabning raviyasida ibodat qilib yurgan joylarda, jamiyatlarda biz tinchlikni, barqarorlikni guvohi bo'lib turibmiz. Ana shu bemazhablik, falon mazhabga ergashma, tugun mazhabga ergashma, mazhab shariatda yo'q degan tushunchalar aynan bugungi kunni mu'min musulmonlarning ichida tarqatilayotgan katta fitnasi hisoblanadi. Bugun ana shu narsada bizlarning yoshlarimiz juda ehtiyot bo'lmoqlar lozim. Ayniqsa mazhab boshimiz Imom Azam rahmatullohi alayhining shanlariga ham bo'lar bo'lmas nihoyatda beodoblik bilan har xil ta'na malomatlarni qilyaptilar. Nauzubillah. Imom Azam rahmatullohi alayh ana shu mazhab boshilarining eng avvalgilari, eng birinchilari bo'ladilar. Biz inshaalloh Imom Azam rahmatullohi alayhining hayotlari, faoliyatlari, din islomga qilgan xizmatlari, boshlardan kechirgan voqealari to'g'risida inshaalloh keyingi suhbatlarimizda baholi yoritib berishligini niyat qilganmiz. Alloh taolo niyatimizga muvaffaq aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.